Assalomu alaykum do'stlar. Ushbu filtrimizni Samarqand viloyati Payariq tumani Ravot qishlog'iga o'rnatdik, Alisher akaning xonadoniga. Ushbu filtrimiz 7 bosqichli smart suv filtri bo'lib, suvni maksimal darajada tozalab beradi va kirish, chiqish suvlarining tozalik darajasini ko'rsatib turadi va filtrlarning holatini, to'lgan to'lmagan holatini ko'rsatib turadi. Avtoflash tizimi mavjud, ya'ni filtrlarning membranasini o'zini-o'zi cho'yib turadi. Zaxira baki metalldan ishlangan, firmon plasda. Ushbu filtrimiz 2 xil tamgaga suv chiqarib beradi. Hozir A5 suvimiz va bu suvimizni tozalik darajasini sizlarga tekshirib ko'rsataman. Demak, birinchi mana bu suvimizni olamiz. Tozalanmagan suvimiz mana 450 dan baland. 470 chiqyapti tozalanmagan suvimiz va endi tozalangan suvimiz sariq tarafini ochib ko'rsatamiz. Shoyaveramiz, ozgina olamiz. Yigirma ko'rsatyapti tozalangan suvimizni. Sariq tarafini, endi kumush tarafini, kumush rangli tarafini olamiz. Yigirma 5 chiqaryapti. Ikki xil tamgaga qaysi biri yoqsa sizga shu tarafni iste'mol qilishingiz mumkin. Odatda bu to'g'ridan to'g'ri iste'mol qilish uchun bu ovqat choylarga qaynatib ichiladigan tarafi asosan ovqat choylarga ishlatilsa, bu qaynatmasdan to'g'ridan to'g'ri iste'mol qilish uchun bu tarafi ishlatiladi. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin.